Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana bugun 15 may 2024 yil haftani chorshanba kuni. Do'stlar, bugungi sizlarga ko'rsatadigan video lavhamizda vitaminlarga boy bo'lgan, ayniqsa C vitaminiga o'ta boy bo'lgan meva haqida video lavha tayyorlayapmiz. Ya'ni bu ko'rib turgan mevalarining nomi irga deb nomlanadi. Kustarnik, ya'ni butasimon meva. O'xshashligi galubika, chernika, kustarniklariga mevalari o'xshaydi, baglari, agrotexnikalari ham o'xshaydi buni. Bu irga mevasini biz erta bahorda zakazga ko'chatlarini olib keltirgan edik. Bizga kirib kelgan holati mana shunaqa holat dedi mana. Rasmini ham tashlab qo'yamiz video lavhamiz ichida. Mana shunaqa hali kurtaklari uyg'onmagan holatda bizga kirib kelgan edi. Tuvakda parvarishlab, suvini, ozuqalarini berib, mana shu holatga yetkazdik. Ya'ni bu martni oxiri, aprelni boshlarida judayam chiroyli gulladi. Mana hozir may oyini o'rtalarida mana mevalari pishib turibdi. Buni endi bizga yutuq tomoni shuki, sovuqqa chidamli, minus 30 gradusgacha chidaladi. Kustarnik bo'yi 2,5-3 metrdan oshmaydi. Eng buni yana yutuq tomoni joy tanlamaydi, substrat tanlamaydi. Unumdor bunaqa yerlarga, gojilar qatoriga, krijonik, yejivikalar qatoriga bularni ekib qo'ysa bo'laveradi. Hozir sizlarga endi mana shu tuvakda turgan holatida qanchalik darajada mevani tutgan, mana shuni sizlarga ko'rsatib qo'ymoqchimiz mana. Har bitta shoxlari meva. Mazasi ham bir boshqacha shirin. Agar buni yerga ekilsa, ko'chat atrofiga ozuqalardan solinsa, mevalari ancha yirik bo'ladi do'stlar. Hozir bu mana tuvakda turgan holatida shunchalik mana meva beryapti, mana mevalar pishgan. Xuddi galubikani o'zi. Galubikani ham parvarishlab ko'rganmiz, lekin galubika injiq, juda yaxshi bilasizlar, u faqat kisli pochvada bo'ladi, ya'ni neytral holatdagi muhit galubikaga to'g'ri kelmaydi. Endi bu irga uchun pochva muhim emas. Unumdor yer bo'lsa yetarli bo'ladi do'stlar, mana. Mazasi ham juda shirin. Varenye tayyorlash mumkin bundan, murabbolar tayyorlash mumkin. Svejiy holatda ham iste'mol qilsa bo'ladi. Mana har bitta shoxlari meva. Xudo xohlasa buni ko'chatlarini ko'paytiramiz. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqisha oladi mana. Pasportini ham shuni orasida ko'rsatib o'tib ketamiz mana. Buni inglizcha o'zini ilmiy nomi mana Saskatoon berry mana. Iminda mana pasportiga ham vitamin C deb katta qilib qo'yilgan. Endi pasportni orqasini hozir ko'radigan bo'lsak, qisqacha xarakteristikalar berilgan. Nechi metrgacha o'sadi, nechi gradusgacha deydi, qanaqa sharoitlarga ekish kerak, ana shular to'g'risida berilgan. Mana do'stlar, mevalarini hamma tomondan sizlarga ko'rsatib chiqamiz. Mana ko'rishlaring mumkin. Judayam serhosil meva hisoblanadi bu. Mana bosqichma bosqich pishib yetilyapti mana. Bular pishib bo'lgan mana. Bular mana g'ora holatda. Ko'rishlaring mumkin. Mana. Mana mevalar. Mana mevalari. Hamma shoxlari mana to'la meva. Buni ham juda sortlari ko'p ekan. Xudo xolasa yana yangi sortlaridan olib kelib, o'zimizni iqlimga moslashtirib arzon, sifatli, mahalliylashgan ko'chatlaridan chiqaramiz. Kanalimizni kuzatib borsalaringiz mana shu jarayonlarni ham xudo xolasa joylab boramiz do'stlar. Mana buni hozir pishgan mevalardan ham bir uzib ko'ramiz. Iloji boricha sizlarga mana qiziq bo'lsin deb hamma tomondan buni videoga olishga harakat qilyapman mana do'stlar. Mana ko'rishlari mumkin. Mana. Va kichina gabaritdagi mana 4 litrli tuvak desida mana ancha mevasi bor mana. Har bitta shoxlarida mana mevalari bor.
Mana. Endi yuqorida ham aytib o'tdik, tuvakda parvarishlangan mevalarni, ya'ni kustarnikmi, sitrusmi, qanaqa bo'lsa ham mevasi nisbatan maydaroq bo'ladi, hosili kamroq bo'ladi. Baribir yerdagi holatni tuvakda ushlab berish qiyin. O'shaning uchun iloji boricha yerga ekilsa, birinchidan mevalar yirik bo'ladi, hajmi soni ham kalitsitvasi ham ko'p bo'ladi i umumiy hisobda bu mevali ko'chatni rivojlanishi ham juda yaxshi bo'ladi do'stlar. Mana hozir buni pishgan mevalaridan bismillohir rahmonir rahim bir uzib ko'ramiz mana do'stlar. Tuvakda shu holatda solgan mana. Agar bu yerda bo'lganda mevalar 2-3 barobar yirik bo'lardi. Chunki yerdagi holat baribir ancha yaxshi. Mana pishgan mevalarini uzib olamiz. Mana mevalarini ham uzib oldik. Undan ham olsak mana. Mana mevani ko'rinishi nihoyatda chiroyli. Mana tatib ko'ramiz. Bismillohir rahmonir rahim. Nihoyatda shirin. Tavsiya qilamiz. Hamma xonadonlarga ekish mumkin. Xudo xolasa ko'chatlardan ko'paytirib hammaga taqdim qilamiz. Sog' salomat bo'linglar do'stlar.